Assalomu alaykum YouTube ko'ruvchilari. Ushbu videomiz santexnikga oid bo'lib, sizlarning fikrlaring bizga albatta muhim. Kommentariyaga albatta fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Videoda xato va kamchiliklar bo'lsa albatta oldindan uzr so'raymiz. Bu obyektimizda hozirgi momentda suv yo'qligini sababli hop jihozlarimiz shu holatga kelgan, e'tibor qo'ying. Kommentariyaga sizlarning fikrlaringiz bizga albatta muhim. Albatta o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Ushbu obyektimiz Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani, ya'ni qishloq sharoitida bo'lganligi uchun bizda suvlar oqma suv bo'ladi. Ya'ni hovuzga quyiladi va hovuzdan nasos orqali ushbu sistemalarga tarqaydi suvimiz. Xo'p, bu obyektimizda endi bu montajlari ichki montaj bo'lganligi uchun qish kuni sovuq bo'lganligi uchun turbamiz yorilgan, teshilgan. Sizlarga endi savolimiz ham sizlarning maslahatlaring kerak. Ushbu turbani endi ulash uchun kafelimiz buziladi yoki kafelni buzmasdan turib tashqi montaj qilish kerak. Bu vaziyatda sizlarga savol tug'iladi. Albatta o'zimizning savolimiz, albatta fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Bu holatda biz teshilgan turbani topib kafelini buzib yamagan holatimizda ham keyingi obyektlarda, keyingi ish jarayonlarida qanday qilgan yaxshiroq, sizlar albatta fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Ichki montaj yaxshimi yoki tashqi montaj va qaysi hollarda, qanaqa hollarda qilgan yaxshi, albatta fikrlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Videoda xato va kamchiliklar bo'lsa albatta oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.